O't bo'lsin, o't bo'lmasa g'irt. Assalomu alaykum, dadasi. Salom shodlik, salom g'am, salom xotin, tekin, beminnatgina. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ovqat tayyor o'choqda, mani erim g'irt. Ovqat yeb oling. E, bor o'g'lingni chaqir. Eshitmasa baqir. E, mani qornim to'q, chunki arqam kir bo'pti. Buzilibdimi ovqatni ta'mi? E, ovqat qilgan onajoningni. Umrlari uzoq bo'lsin. Ovqatim yoqmasa yemen. Keyin kechqurun yonimga yalinib kelmang. Hamma uxlab bo'ldimi? Bizni xotin qani? O'ldimi? Erim fonar ushadi, baribir eshitishadi. Farzand yig'lasa emas. Mani qaynam sal semiz. E, bo'lib qoldimmi sizga o'rtoq? E, she'r to'qigan tilingizga. Uxloq. Oq terakmi, ko'k terak? Sizga yaxshi er kerak. Iye, o'tirib olib divanda. Mani kelinim sal odam bo'lmaydi bu. Iye, kulyapsan otib xandon, yana she'r aytgan nodon. Qattiq qo'l bo'l kamiga. Kirib ketma Ye, xonaga. G'am ustiga yana g'am, she'r to'qigan endi. To'xtatinglar, iltimos. Bizga bu hol yarashmas. Urush janjal kerakmas. Yashabmanda shuncha payt g'am bilan gaplashyapsiz yashinib olib. Kim bilan? Iye, man piyolaman nafsim, bu qiz mani hamkasbim. Hey, ko'ylagingni chevarda tiktirasan. Nimaga man erimga telefon qilasan? Ayoling sanga yordir, so'rachi, beva onasi bordir. Tezda uyga yuringda, ko'chaniki shirinda. Ey, qosh qoqmayman begona ayol qoshiga, jahl qilsang o'rtog'imni boshiga. Bu mavzuga endi bizlar qaytmaymiz. Bundan buyon uyatsiz she'r aytmaymiz. Ota farzandning eng yaqin o'rtog'i. Qattiq yuribsan kech bo'lganda otdi. Tuyog'i. Riski kayfiyatni buzdingiz-a, so'kin bor edi deysiz-a? Makkalarda juda sekin o'ryapsan, bilib qoldim, yomon kino ko'ryapsan. Ha, paxta tersiz toza teringda, ha bo'lmasa kirsovunga pul beringda. E, o'g'rini melisa quvgani, kirsovun kir yuvgani. E, peshanada borini ko'raveraman, shu yil ham uylanmasangiz nima qilaman? Uraveraman. Dadajon, yangi bozorda bor optim, qo'l tegmagan qiz topdim. Ham men bir buv olib, mani talaysan, sani uylab piysam aniq yotib olib. E, Qalaysan? Shu she'rlar bilan og'rityapsiz dilimni, qatta ko'rgansiz ishlatganimni, tilimni. Bilaman, otaman. Sani uylash bo'ynimda. A, просто shunchaki hazillashib qo'ydim-da. E, o'g'il to'y, ha bu qo'ylarga nima beryapsiz? Ha, o't. Mana shu videoga negativ yozgan g'irt.